Ben yani kelime! Bu ulanın komandanı Serjant Brovik. Ulan nima qilyapti-da? Nemishqa ishni boshlamaydi. Ular sharni olgan ekan, uni yer yuziga bekitib o'tman. Serjant! Mushundaq laylab yurayveramizmi? Ha, Serjant? Qarang, bizning beshimiz to'van bo'lib qoldi, Serjant. Sizlar albatta laylab qolasizlar-da. O degan olam kemisi. Uningda tortish kuchi bo'lmaydi. Shunga ig'irlik yo'q. Bu degan olam kemisi yo'q to'lama. Mening ig'irlik yo'qlish oldida turg'im yo'q. Bu bo'lmaydi ekan. Sen jo'zin tura. Menga o'xshash, uning ustiga mening olam kiyimisiga kirgim yo'q. Sizlar buyrug'imni ijro qilishinglar kerak. Shu quruq gap qilmay, vaqtni chil tutinglar. Seni bunda ahmoqona ishlarni qilib yurmasligingni umid qilaman, Brovik. Sen tegib bilmayotgansan. Agar mikrofonni ishlatmasa, ular eshitishni anglamaydi. Aynakning qilinligi birinchi keladi. Buni bilaman, Opik. Men albatta bilaman, ammo bir nuqtaga diqqat qilmading. Men qo'l ostimdagilar bilan aloqalashganda, biz bir-birimizning ko'nglini obdan tushunamiz. Ular mening nima da'vatqanligimni anglamasimi? Bo'laverdi, Opik. Sen yo'qlan gapni deding, Brovik. Quloqlama. Qo'l ostimdagilar bilan bir-birimizni obdan bilishimiz. Ular mening qo'l ishoratimni tushunadi. To'g'ri chaqma. Ular odatda nima deganligini ufqamayotsa, hozirgidek bunday sharoitda anglay olamti. Ular urushib qolgan o'xshaydi. Bir-birining qornini yeratmiz bo'ladi-ku. Biz chiqib ketolmaymiz. Agar biz bu sharni uning ustiga bekitib qo'ysak, balki to'xtab qoladi, ha? Men degan harbiy usulni qo'llamayman. Harbiy usul? Men sana nurg'un qitimlab dedim. Ular sening gapingni anglayolmaydi deb. Serjant, biz muvaffaqiyat qozondik. Serjant! Turinglar, birodarlar. Opik tortish kuchini asli keltirish uchun tayyorlik qilyapti. Men sana qancha qitim deyman. Brovik, ular faqat anglayolmaydi. Yaraysizlar, chiqinglar. Yaxshi, bu olam bo'shlig'ida menga mashqi. Boysizlar uninga bekitgan shar desam, yomon yulduzga vakillik qiladi. Vakillik. Yomon yulduz? Yomon yulduz. Bizning ustimizdan o'tish oldida turadi. Uning o'tib bo'lishiga 2 kun ketadi. Sizlar fursatdan foydalanib, uni tutib olasizlar. Ondan uni men sizlarga bergan olam kemisiga bog'laysizlar. Oxirida yondirib akilasizlar. Boysizlar dal mushu maqsadda mashq qildinglar. Yomon yulduz degan nima u? Yomon yulduz degan naydi zo'r baloyi ofatning manbai. Olilarning uningga erishkisi bor. Sen patak, sen uzun tura. Bu sharafli vazifani ijro qilishinglar kerak. Opik! Olilar, men bor. Men sizlarning yomon yulduzni tutib kelish xizmatini balduroq o'rindashinglarni umid qilaman. Opik! Tayyorlik bitti, olilar. Yomon yulduzning menga naqadar muhimligini bilishing kerak. Uqdingmi? Bilaman, olilar, bilaman. Esingda obdan saqla. Opik, bu qitim mag'lub bo'lsang, seni hargiz bo'sh qo'yib etmayman. Bu oson qo'lga kelmaydigan fursat. Sen bunun g'oyat zo'r yomonlikning manbasi ekanligini bilishing kerak. Men uningga erishiman. Siz keling. Menimcha, mushuning o'zi yetarlik. Takish chayqa, Amberli. Ma'qul. Nahayt yaxshi. Endi buni sharcha ichiga sasanlab bo'ladi. Nahayt mungluq anglamdi ekan, shundaqmi? Uni ching tut potir. Endi biz uningga ko'proq quyosh nuri, kulik chaqchaq bilan qushlarning sayrishini kirgizib Efendi, mundaq sharchini nimishqa yasaymiz? Uningga nimishqa buncha bola ko'p yaxshi narsalarni qochilaymiz? Nimishqa bundaq yo'g'an yasaymiz? Chunki bu zarar lofos. Bu bak asqatadi. Qani, bu yoqqa kelinglar. Bak qo'rqinchli narsa ekan. Qo'rqinchliq?
Bunda sifatlasanız to'liq bo'lmaydi, Amberli. U nihoyatda dahshatli jism. Uning ismi Yaman Yulduz. Har 14 yilda bir qitim biz turgan plantga yiqilishidi. Nimishqa qo'rqsiz? U baloyi ofatning manbai, Lofus. O'tgan qitim yiqinlashganda Sodarak texi tush komitetidan qo'lab chiqarilmagan edi. Şuna xavf-xatar kemigen. Hazır bolsa u çoxum bir amallarni qilib, uni o'ziga bo'ysundurdi. Agar u uning egi bo'lsa, uning kuchi teximiz zo'r edi. Biz taqobil turishga amalsiz qolamiz. Biz qanday qilsak bo'ladi? Biz uni alohida yasalgan sharcha bilan qapsab olamiz. Bu sharcha alohida tangshalgan materiallar orqali bizni qo'g'dab turadi. Yaman Yulduz ta olam bo'shlig'iga qaytib ketdi. Yeşil yopurmoq, men oqsoqol. Mana men oqsoqol. Perdet, biz nihoyat mushkul masalaga duch keldik. Vaqt chiqarib, darhol mening qishimga kelib kelsangiz. Hozirla borman, gapim tugadi. Bu nayda obdan plan aileleri pek yaxshi oldu. Alem boşluğuna ketiyotib Yaman Yulduz'a bir dal arqanını bağlayımız. Andın onu tatip ekirip alem gemisine çatırız. Bu nayda addi. Ama bununla pem gerek, pem. Unda xo sınab bak Opik. Hop aileleri, hop. Sınab bakay, bu gepke beni pek çenleydiken. Ben bu şunda emgek sındırvasam azrağımı maqtab koymadı. Aşu kalva askerlerini işkisiyle işten kaçılıktan ikenliğini bilmeydi. Ola tehi yasap olmadı. Men lahiligen xeritini düşenmey, keskemez iş kılıvadı da. Hey, ulanıza. Hey. Keçirin Opik. Ulan tehi pütürüp bulamaptı da. Ben bilgen idim, sizler hakitarı tekçi yasap bulamam sizlerde. Hazırlık bitti da Opik. Ha, Opik. Men ularni yetaklayotgan edim. Bana koyup Ebrovik, sen tecrübana şer. Ben ulağı bunun prensipini adına düşendirip koyay. Doğru. Şunda. Ben bağmay. Men mi babayman? Mening alem boşluğuna çıkkım yok. Bişip qaydı. Mening mi shundaq? Men egizlikda qo'rqima. Alem kiyimini kiysam nafas olmayman. Men mi shundaq? Men ig'irlikni yo'qotishni yaxshi ko'rmayman. Beshim to'van bo'lsalar, bo'lolmay qoldi Men mi shu? Qulaq selanglar, birodarlar. Ishkinglar Opik bergan alem kiyimini darhol kiyib olinglar. Sizlarga toza yarishidi. Salobetlik bo'lib ketisizlar. Mening cho'qim yaxshi bo'ladi. Bizni kechiring, serjant. Patak bilan ishkimiz bu ishqa faqat qiziqmidik. Angla uzun tura. Ishkinglar agar buni darhol kiymaydigan bo'lsanglar, o'chaqni kechirim so'rashinglar kerak. Darhol alem kiyimini kiyinglar. Opik! Ay, haqiqatan sarang bo'pti. Ular haqiqatan mu ahlit nezibdi. Mening gulligimni mushundaq vayron qilib ketdi. Kechir Gul efendi. Bu Chushbovoyning buyrug'i hech qancha vayron bo'lmabdi-ku. Endi hargiz desimaymiz. Ularni qo'qit qo'ymoqchi edik. Yana bir aylanib baqayli. Nishonga yaqin bora olamdik yo'q. Qanamiz mangayli. Oh. Yo'q, buzmanglar. Yo'q. Endi qaytayli. Yaraysan Perdet. Yaraysan. Ular nim qilyapti? Lofos, ishkinglar bu sharchini olam bo'shlig'iga ep berib, Yaman Yulduzning qo'rishgan vaqtinglarda Perdetlar Yaman tush podshohligining atrofida bir qavat mudofaa sizig'ini tortib, oltin shar bilan ularning oldini to'sishi kerak. Mushunda qilganda biz olam boshlig'ida dushmanning qarshilik qilishiga uchirmaymiz. Hammasi shu maqsad uchun. Endi sizlar yo'lga chiqinglar. Xo'p, alg'a. Ishkinglar sharchiga kiringlar. Unutib qolmanglar. Bu mening tasavvurimga asosan yasalgan. Shunga sizlar xohlagancha boshqalarni kirgizmanglar. Bundan boshqa sizlar yana nihoyat yo'g'on sharchini so'rab mangizlar. Shunga sur'at tez bo'lib ketmasin. Ansirmang. Xayr xo'sh, sizlarga omad tilayman. Voy, men sizga qattiq norozilik bildiraman. Tushdan keyin o'rmon odamlari gulligimni to'xtamay, u yoqdan bu yoqqa mengib yurib, gulligimni vayron qilyapti. Hammani chaylab bo'ldi. Meni ko'ktatlarimni, gullarimni, hatto chimliqimni mo tugashtirdi. Oo, seningdan apo so'rayman, Gul efendi. Biz berib qarab boqaylik. O'ng'ishg'il bo'lamdikin.
Sizlar qaranglar, bu nima degan go'zal she'r, nihoyat esil she'r ekan. Çapsan alem gemisiga chiqayli. Suratni tezlatinglar. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Saraliqlar, sizlar she'rning go'zalligini qilcha o'qimaydi ekansizlar. Sizlar adabiyotning nima deganini zodli bilmaydi ekansizlar. Onunga yaqinlashgan seri uning satligini his qiladi ekansan. Biz uningga yana yaqinlashishimiz kerak. Diqqat qilinglar. Nishonga yaqinlab qoldik. Yomon yulduz oldimizda. Qaysi? Serjant atrapni ko'klirdimi bakan? Qaraga, ular ish qildirandiki sharchikan. Qara, ular dushman. O sharchada dushmanlar bakan emasmi? Bizga hujum qilib kelganlar ekan. Kasga gap qilma Patak. Ular hargiz bizga hujum qilib kelmadi. Agar ular hujum qilib kelmagan bo'lsa, nima qilib keldi hammasi? Düşmanlar biyaga bizni olam boshlig'ida ketayotganda, olam kiyimizni bizga tutashtirib turgan arqonni uzib tashlab, bizni olam boshlig'ida mangu laylab yurgan qilib qo'yg'ili keldi. Mening bag'im yo'q. Men bormayman. O'zingni besib ol, Patak. O'zingni besib ol. O'shunlarni yo'qitib qo'ymanglar. Biz davomli vazifani ijro qilamiz. Yana sinab boqayli. Yaqinroq borayli. Taxas buloq. Qaraganda mening o'ylaganimdan bu tez o'xshaydi. Ularni tutib oldik, serjant. Obdan qildinglar. Aya, bak tinishgan. Ular nima qilyapti? Men berib qarab boqay. Hozirla yenib kelaman. Sizlar o'shar olib turinglar. Ahvolni doklad qil, Brovik. Xo'p, aliylar. Sizning buyrug'ingizni qat'iy ijro qilamiz. Biz yomon yulduzni olam gemisiga chotamiz, aliylar. Ishni hozirla boshlaymiz, aliylar. Biz ishga dushmanning kelganligini sezib, ularni qo'lga oldik, aliylar. Dushman, sizlar nima dushman bilan eksizlar. Sizlar butun zehnlarni yig'ib, yomon yulduzga tutib kelinglar, Brovik. Mening faqat yomon yulduzga erishkim bor, Brovik. Chopsan, ularni qo'yib ber. Sizlarning bizni nima qildiganliklarini bilmadik. Sizlar sharchiga kirsanglar bo'lmaydi. Bizning faqat kirgimiz yo'q. Kirmaymiz. Sizlar kirmaysizlar. Ularga parvo qilmayli, o'zing tur. Ular bilan gap talassang, obro'yingni tushirib olsan. Bizni tutishga haqqing yo'q. Sizlar birdan turinglar. Patak, uzun tura. Darhol qalpog'larni kiyib, olam boshlig'iga chiqinglar. Haliqi yulduzni olam gemisiga akilib ketinglar. Bu tazimi qamlashmagan ish bo'ldi. Bu yerda aytib nurg'un sharchi bor. Shundoq. Uning ichida qonxo'r dushmanlar bor. Balki bizni saqlab turayotganda, ha? Cho'qim vaqtni chim tutib, ikkinchi sharchisini yasab chiqishimiz kerak. Yur, naq maydaga berib boqayli. Chapsan mangayli. Yaxshi, birodarlar. Bu kollektiv hamkorlik shuruyini to'liq namoyon qilib berdi. Men aytib zo'r tirishchilik ko'rsatdim. Menda kollektiv hamkorlik ishlaydigan huquq kuchli. Shundoq, ammo opik azaldan kollektivni tubsini o'ylashgan emas. Sizlar buyruqni ijro qilishga tayyorlaninglar. Sizlarning tuvanda o'rinlaydigan vazifanglar darhol u tarafga berib, yana bir sharchini tutib kelish. Yo'q, bormayman. Adil bo'lmadi. Vaqtni chiq tutinglar. Düşmanlar bizning sharchiga yaqinlashyapti. Men ularning bir tal arqonni chekayotganligini ko'rdim. Oo, men amal topdim. Qanday amal? Yaxshi amal. O'zing tur. Bu yer bekchelib qilarlik ekan-da. Bek rahatlanib ketyapman. Laylab ketayotgandek bo'ldi. Shundoq, bek obdan kel. Laylab ketyaptimi? Shundoq. Sizlar nima qilyapsizlar? Chapsan sharchini tutib kelinglar. Tez! Bu yerda odam bek rahatlandi ekan, serjant. Gapni angladingmi, uzun tura? Chapsan qaytib kel. Biz laylayapmiz. Bu ovozga chidayolmadim. Qalpoqni ilvasak bo'g'dik. Shu chaqda uning ovozi anglanmaydi, uzun tur. Chapsan yenib kelinglar.
Endi yaxshi bo'ldi. Uning ovozi nimaga qatdi? Uni achchig'i bek yomon-ku. Biz bu yerda bek rohat his qilyapmiz. Nimaga rohat ya bu? Ergiz ketmayli. Quloq kesizlar. Ular meningda qo'mondonga qo'g'may qarshilik bildiryapti. Ularni hargiz bosh qo'yib etmayman. So'roq tatmaydigan bo'lsam, ular ko'rib qo'ysin. Sani qaysimiz yomon? Ularni yondirib kelib, adivini beray. Sizlarni qanday qilaman-kin? Yana biri paydo bo'ldi. Qaraganda sizlar bek erkin bo'lib ketibsizlar, ha? Buning ichi haqiqatan rohatga serjant. Shundoqqa uzun tura. Haqiqatan sen degandekkan. Har holda vaqtincha o'simi dushmanlarning hujum qilishini keyniga surkilib bo'ladi. Potter. Yangi sharchini yomon yulduzning qishig'iga qancha tez opasang shuncha yaxshi. Chapsa mayli. Qanday qilamiz? Olam kemisini olib ketaylik. Lekin biz yomon yulduzga tadbir qilolmadik. Sharchining ishchiligi hammasi dushman. Shundoq, lekin qanday bo'ldi? Nimishqa menga texnik doklad qilmaysan? Sizlar nima qilyapsizlar? Tezroq. Nima bo'ldi? Gap qil, Brovik. Sana buyruq. Yaxshi bo'ldi. U xafa qolgandek turdi. Yaxshi bo'ldi. Kerak yo'q, Perdet bilan Chishpovalar bizni qutuldirg'ili kelibdi. Xijil bo'lib ketyapman. Biz nima ish qilib beraylik? Kerak emas. Undaqda texmi xijil bo'lamiz. Ular yomon yulduzni sharcha orqali muasir qilib oldi. Ular kirib olsin. Haqiqat bo'laylik, olam kengaymidik. Qara, eshikni ochgan chog'da nafas olmaymiz. Bek yaxshi bo'ldi. Siz g'alba qildingiz. Yomon yulduz bizga baloy ofat etkamaydigan bo'ldi. Bu vaqtlik ish bo'lish kerak. Ammo bizning yaxshi sharchimiz iqtidorini yo'qotqicha yomon yulduz bizdan yiroqlab ketadi. Xavf-xatar tugaydi. Tamoman to'g'ri. Yana bir sharchida dushmanlar bor edi. Ular nima ishga chiqmaydi? Chunki ular uning ishida ko'ngillik o'ynayotdi. Ularning sharchiq kirishiga men yordamlashdim desam bo'ladi. Ular bu dunyodagi barliq go'zal narsalardan o'zir elayotdi. Şuna, men shuni kesib aytalaymanki, ularning orasida hech qaysisining qaytib chiqqisi yo'q. Ularni qanday qilamiz? Biz yomon yulduz teg'ining ustidan o'tgan vaqtimizda ularni taqqa tashlab ketamiz. To'g'ri, olam kemisini kim haydaydi? Men haydayman. Men. Sharchini qo'ypadik. Nayt yaxshi. Endi qaytib ketaylik. Yomon yulduzni nega privatdi opik? Bir ovekdan nima xabar kelmaydi?
O aloqalash sistemasini o'zivatdi oliylari. Men ularga ahvolni doklad qilishni aytgan edim, ammo ular to'g'ri o'zivatdi. Siz faraz qila olasiz oliylari. O'zlari cheksiz aql farosatli. Bu nima? Bu ishga muvaffaq tushuncha berishingni umid qilaman. Biroq Hop alileri. Elbette bo'ladi. Albatta, oliylari. Siz anglasangiz cho'qim asad qilasiz. Biz night ko'ngillik o'ynab keldik.